Hurmatli qadrdon obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar, jurnalistlar. Kirashni ishlarimizni o'rnatib berdik, juda sifatli holatda. Bu safargi dastavkamiz akalar Farg'ona viloyati Toshloq tumaniga bo'ldi. Ko'rishlar mumkin, juda sifatli holatda bo'ldi. Shatlanka eshiklarimiz tonirovka oynaklari bilan juda sifatli holatda loyq bo'yoq mahsulotlardan foydalangan holda juda tiniq, ideal holatda tayyor bo'ldi. Xudo xolasa sifatli nalishniklari bilan. Xo'p, zamoglari ham qora matviy zamogi 4 tadan oshmoshlarni qo'yganmiz. Ko'rishlar mumkin. Qalin oshmoshlardan foydalanganmiz. Sababi eshigimiz bo'yi balandligi nisbatiga hop 4 tadan oshmoshlarni qo'yib berdik. Bezumli bezinkalari bor. Orqa tomondan shikalarni qo'yib berdik. Devorlarni o'rab berdik. Atkazlarini oldin orqa holati, xudo xolasa bir xil sifatli holatda chiqdi. Yaqindan ko'rsatib o'tamiz. Mana romlarni ham ruchkalari original shu sifatli ruchkalardan foydalanganmiz. Ko'rishlar mumkin. Orqa oldi chaspayli romlarimiz germetikalar bilan beshimli holatda bo'ldi. Xo'p, nari tomonlardan ko'rsatib o'tamiz. Ustakalarimiz ham mana ishlariga gap yo'q. Taqdirchilar juda ham chiroyli qilib tanlab qo'yishibdi. Juda ham avvallarga ishlarimiz ham mos tushdi. Akamiz ham musofirda ekanlar, ishlarimizni ko'rib, havas qilib, telefon qilishdi, bog'lanib, gaplashib, kelib o'lchagandik, mana vaqtida sifatli holatda o'rnatib berdik. Bu tomonlarni ham mana ko'rsatib o'tamiz. Ichkari tomonlardan bu yaxshi holatda chiqqan. Xo'p, svetlarni yoqib olamiz. Ko'rishlar mumkin. Juda ham sifatli, ideal holatda chiqdi. Remontlariga ham albatta mos holatda chiqdi. Kimga shunaqa sifatli, original MDF eshiklar, romlar, krashini eshiklar zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Hop, Telegram, WhatsApp, Imo ishlab turibdi. Xohlagan payt yozishlari mumkin. O'z vaqtida sifatli holatda tayyorlab o'rnatib beramiz. Loyq bo'yoq mahsulotlari, turetskiy mahsulotlardan foydalanamiz. Juda sifatli holatda. Pastga nima qo'yib qo'yamiz akalar, kuzatishda davom etasizlar. Kanalga a'zo bo'lmagan akalarimiz a'zo bo'lasizlar, yangi rang fasollarni ko'rib olish uchun sog' bo'linglar.